Zo'r, ha? Ha, elga navbat, menga navbat. Zo'r. Yaxshi bo'ldi. Yana zvezda qilmoq. Bu go'shtlardan ko'rsatib yaxshi bo'lgan. Ya, zo'r bo'ldi. Aytyapti-ku, Gumbuloq mana sarson bo'ldi. Go'shtimiz qolib ketdi deb Jo'rabek aytib bo'ldi uni. Biz mana on. Yotgan kelganimiz yo'q, to'rt og'iz gapni yuz olgan kelganmiz. Qo'yma gaplar. Videomiz 4,5 soatlik bilan. Ishni maqmaydi. 3 ga bo'lib qo'yib yuboraman Instagram. 3 ga bo'laman. Ali akani gapi отдельно, Sho'rabek отдельно. Уже seni ko'proq ya like yig'adi, ana Jo'rabek. Mana shu gurung qolgani. Kelaverasizlar go'shtga, hali ham go'shtimiz bor. Kechki soat 19 gacha ham tugamaydi bu go'shtlar. Ya, bu o'ralgan go'sht emas, alohida, u oshli go'shti alohida. Mana sho'rva tushonkasiga alohida. Ha? Ya, kushdan yo'q.